Ketada ham taksiga video chiqarmaganimga ham roppa-rosa 7 oy bo'pti. Shunaqa bo'lsa ham ora-sirada shorts qo'ygan videolarimni kommentariyalarida TDM taksiga video chiqaring deb so'raganlar menga motivatsiya bo'ldi. Shuncha vaqt o'tsa ham hali ham meni unutmaganlar bor ekan deb, bugun sizlarga TDMda eng kerak bo'ladigan top 3 ta фишка lar haqida gapirib bermoqchiman. Undan oldin esa bitta like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. 100 mingta bo'lishimizga juda ham ozgina qoldi. Shu 100 mingta bo'lib turib YouTube knopkasini olish orzularimdan bittasi. Bu videoni ko'rish orqali nafaqat TDM uchun опыт, balki o'zingiz uchun ikkita RP ham yuta olishingiz mumkin. Birinchisini yutish uchun shunchaki kommentariyaga o'zingizni IDingizni yozib qoldiring, bittasini tanlab tashlab beraman. Ikkinchi RPni yutish uchun shunchaki videoni oxirigacha ko'ring, chunki video davomida redeem kod qo'yilgan. O'sha kodni kim birinchi topsa, yutsa ham o'shaniki. Yaxshilab o'rnashib olgan bo'lsanglar, biz videoni boshladik. Aynan shunaqa vaziyatda otishib turganimizda bizda faqatgina ikkita yo'l bor deb o'ylaymiz. Birinchisi o'ng tomondan peek qilish, ikkinchisi bo'lsa chap tomondan peek qilish. Bilasizlar, chap tomondan peek qilganimizda yutqizib qo'yish protsentimiz ancha katta bo'ladi. Shuning uchun o'ng tomondan peek qilib ko'ramiz, lekin o'ylamaymizki, bizda uchinchi variant ham bor va o'sha variantni men hozir sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Соперник imizni chap tomondan, o'ng tomondan peek qilib ancha chalg'itdik va biz hozir chiqadigan joyimizni u 100% kutgani yo'q. Бетонка ni chekkasida shunaqa sakraydigan joy bor. Videoda ko'rsatilganda ikki marta sakraydigan bo'lsangiz, бетонка ni tepasiga chiqib qolasiz va bemalol shu yerda o'zingizni hisobingizga yozib qo'yishingiz mumkin. Ikkinchi фишка miz aynan mana shu joyda bo'ladi. Juda ham kerakli фишка lardan bittasi, lekin buni ko'pchilik bilmaydi. Соперник imiz yaxshigina damage larni qabul qilib olgandan keyin o'z-o'zidan konteyner orqasida kutadi va aynan mana shu teshik uni masalasini hal qiladi. TDMdagi har bitta detaldan unumli foydalanish bu TDM asosiy qoidalaridan bittasi. Oxirgi uchinchi taktika. Bu taktikada ozgina hushyorroq harakat qilishinglarni iltimos qilgan bo'lardim. Tushunmadim, hozir buni nimasi taktika endi degan savol berishga shoshilmang. Chap tomondagi konteynerdagi shotni olganingizdan keyin ushbu harakatlarni takrorlang. Biz именно qayerdaligimizni bildirib qo'yish uchun настрел berib qo'yamiz. Va o'zimizga kerakli bo'lgan pozitsiyaga o'tib olib, bitta настрел berib uni kutamiz. Hunter, multfilm qilib yubormasangizchi, onasini emsin, qo'ysangizchi, siz otgan tomoningizga qarab yugurib chiqib berar ekanmi? Bo'lmabdi. Shunaqa savol sizlarda ham o'ylab turgan bo'lsa, ha, juda ham ko'p hollarda odam o'lgan tomoniga qarab yurishni boshlaydi. Тем более biz chap tomondan настрел beryapmiz va shotni qaraydigan bo'lsak, shotda ham biz oldindamiz. По факту u bizni push qilishi kerak. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, соперник imiz biz qayerdan peek qilganimiz haqida informatsiyani ham olgani yo'q. Va bitta narsani esinglardan chiqarmanglar, TDMdagi har bitta detal bekorga qo'yilmagan. Ulardan maksimal foydalansa, o'yinimizni yutish protsentini ancha ko'tarib beradi. Sizlar bilan Hunter bo'ldi, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Kimdir qanaqadir vaziyatda qiynalyapti turgan bo'lsa, kommentariyaga o'zinglarni izohinglarni yozib ketsanglar bo'ladi va keyingi video shu haqida chiqishi ham mumkin.